Salom pakapak. Yaxshimisizlar? Tuzimisizlar? Bugun anchadan beri kutilgan son. Ko'pchilik izohlarda bir narsani iltimos qiladi. Faqatgina qimmat smartfonlarni emas, balki arzonroq smartfonlarni ham pakapak qiling degan iltimoslar tushib kelyapti va sizning iltimoslaringiz eshitildi va mana 4 ta smartfon bir danaga taqqoslanadi, battle uyushtiriladi va g'olibni aniqlashga harakat qilamiz. Demak, bu Redmi 8, Huawei Y, yoki Y, yoki Y 7, Samsung A20, hamda Honor 10 Lite. Bularning hammasi deyarli bir xil narxda $200 bo'lgan smartfonlar. Shuning uchun ularni tanladik va dizayn jihatidan, umuman ko'rsatkichlari jihatidan o'xshash va bugun har bir ta smartfon turli xil yo'nalishlarda ball oladi. 1, 2, 3, 4 ballardan. Demak, eng yaxshi smartfon o'z ko'rsatkichi bo'yicha 4 ball, undan pastroq 3 ball va hokazo. Va oxirida g'olibni aniqlaymiz. Albatta, bularning hammasi subyektiv. Bu mening fikrim to'g'ri, sizniki xato degan bir fikrda emasman. Agar siz mening fikrimga qo'shilmasangiz, albatta izohlarda qoldirishingiz mumkin va biz boshlaymiz. Bularning raspakovkasini qilib o'tirmadik, chunki bu eski smartfonlar ranglari deyarli bir xil, ko'k va demak, birinchi shart bu komplektatsiya. Komplektatsiya deganda nimani nazarda tutyapman? Har bir ta smartfonda ichida naushnik, zaryadnik, xullas bir qancha narsalar bo'ladi. Bizda Redmi ning ichida odatda chihol, hech qanday naushnik yo'q. Shuning uchun chihol borligi uchun rahmat deymiz. G'olibimiz Huawei Y7, chunki ichida ham chihol, ham naushnik qolaversa plyonka ham bor ekan. Albatta, plyonka narxi arzon, lekin shunisiga ham rahmat. Huawei bizning g'olibimiz. Samsung smartfonlarida hech qachon chihol kelmagan, faqat naushnik keladi va menimcha naushnik chiholdan yaxshiroq. Va qolaversa, bizning Honor smartfonimizda ham faqatgina chihol bor, naushnik yo'q. Demak, bizda Huawei g'olib, 4 ball oladi. Samsung 2-chi o'rinda, chunki naushnik mening nazarimda chiholdan yaxshiroq, chihol baribir arzon, yaxshiroq chihol xarid qilishga to'g'ri keladi. Ammo chihol borligi ham albatta yaxshi, chunki bularning hammasi plastikdan qilingan. Demak, Samsung 3 ball, Redmi hamda Honor 2 balldan oladi. Ikkalasida ham faqatgina chihol mavjud. Xo'sh, davom etamiz. Dizayn jihatdan baho berib o'tirmayman, chunki hammasi bir-biriga o'xshash. Old tomondan masalan Samsung bilan Redmi o'xshash, orqa tomondan to'g'ri farqlari bor, lekin baribir hozir menga yoqadigan smartfon sizga yoqmasligi mumkin. Shaxsan menga masalan Redmi ko'proq yoqyapti. Mana bu kameralarning joylashuvi va sensorning joylashuvi uchun. Shuning uchun bu shart bo'yicha hech kimga ball bermaymiz. Bu albatta arzon smartfonlar va dizayn jihatdan uncha ko'p qanaqadir yangilik kutish xato bo'ladi. Ya'ni navbat ekranga. Ekranlari ko'pisida IPS, faqatgina Samsungimiz AMOLED display bilan ajralib turadi, ammo Samsungning razrishenyasi uncha yaxshi emas. Qolaversa, ko'pchilik smartfonlarning razrishenyasi shu HD, faqatgina Honor smartfonida Full HD Plus o'lchamidagi ekran joylashtirilgan. Shuning uchun bu yerda Honor qo'shimcha 1 ball oladi va albatta ularning display diagonali turli xil. Mana bu yerda hozir hammasi chiqadi. Kimgadir kattaroq display yoqadi, kimgadir kichikroq display yoqadi va bu jihatdan bizda Honor g'olib. Unda 400 pikseldan ortiqroq DPI-ga ega. Endi yana bir ko'rsatkich, bu tashqi ko'rsatkichlardan biri o'rnatilgan USB turi. Bu yerda micro USB ko'ryapsiz Honor'da, Huawei'da ham micro USB, Samsung'imizda Type-C hamda Redmi'da ham Type-C. Bu jihatdan albatta Type-C yaxshiroq, tezroq, umuman olganda zamonaviyroq konnektor turi. Shuning uchun Redmi hamda Samsung qo'shimcha 1 balldan qabul qildi o'z hisobiga. Honor hamda Huawei esa ball olmadi. Keyingi bosqichimiz bu operativka. Bu jihatdan hammasi T
teng 3 GB operativ xotira va 4 GB doimiy xotiraga ega. Faqatgina ba'zilari 64 GB versiyalari bor, ammo ularga hozir e'tibor bermaymiz. Chunki baribir biz hozir bir narxdagi smartfonlarni solishtiryapmiz. Demak, hammasida bir xil 3K32, ammo ularning protsessorlari turlicha. Samsung'da Exynos 7884, Redmi'da Snapdragon 439, Huawei'da Snapdragon 450 hamda Honor'da Kirin 710. Protsessorlarni baholashda AnTuTu'ga murojaat qilmoqchiman, chunki baribir har xil protsessorni hozir men o'zimcha baholasam xato bo'ladi. Umuman olganda, birinchi o'rni bizda Honor egalladi, unda 150 ming ball yig'ildi. Ikkinchi o'rin Samsung 108 ming ball, uchinchi o'rin Redmi 95 ming ball hamda oxirgi o'rin, to'rtinchi o'rin Huawei unda 87 ming ball. Mana endi xotira haqida gapirganda yana bir narsa muhim, menga juda ham qiziqarli bo'lgan narsa bu ham bo'lsa, ikkita SIM karta bilan flash kartani birdaniga ishlatib bo'ladimi yoki yo'q degan savol. Hozir bilasiz, turli xil mana bunday slotlar bor. Mana bu slot faqatgina ikkita SIM karta yoki bitta SIM karta va fleshka ishlatishga mo'ljallangan. Qolgan 3ta smartfonda ikkita SIM karta va birdaniga flash karta ishlatish imkoniyati bor. Bu ajoyib. Bu hozir juda ham qulay. Menimcha aynan shu yechim ko'proq smartfonlarda ishlatilsa yaxshi bo'lardi. Demak, bizda 3ta smartfon 1 balldan oladi, Honor esa ball olmaydi. Yo'q, AnTuTu'ga ishonmayman, real sinovdan o'tkazing deganlarga, hozir har birta smartfonda PUBG Mobile o'yini o'rnatilgan va hammasini birdaniga ochishga harakat qilaman. Albatta, ikkita qo'l bilan, to'rtta barmoq bilan ochish salgina qiyin, ammo harakat qilib ko'raman. Demak, 1, 2, 3. Agar hozir qaysi biri birinchi ochilsa, o'sha g'olib bo'ladi. Qaysi ikkinchi ochilsa, demak, ikkinchi o'rin g'olibi. Honor birinchi ochildi. Samsung ikkinchi. Huawei uchinchi o'rinda. Keyingi shartlarimiz uning batareykasi. Batareykasi endi akkumulyatorga kelsak, demak, Samsung 4000, Redmi 5000, Honor 3400 va Huawei 4000. Bu yerda g'olib albatta Redmi 4 ball oladi, Samsung hamda Huawei 4000 dan bo'lganligi uchun 3 ball oladi va ikkalasi ham 3 ball demoqchiman va Honorimiz 2 ball oladi. Menimcha bu eng adolatli ball berish bo'ldi. Agar yana siz mening fikrimga qo'shilmasangiz, men sizni topib olaman va gaplashamiz. Desam, ishonmang, izohlarda o'z fikrlaringizni qoldiring. Endi smartfonlarning kameralariga keladigan bo'lsak, albatta bu juda ham muhim va hammasida ikkitadan kamera o'rnatilgan. Ko'rinib turibdiki, bular bir-biriga raqobatchi. Hozir pixellariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, mana bunday ko'rinishda. Asosiy kameralar hammasida 13 megapiksel, faqatgina Redmi'da 12 megapikselli sensor joylashtirilgan, lekin bu degani Redmi'niki yomon, bularniki yaxshi demoqchi emasman, chunki men to'g'risi pixellar soniga e'tibor beradigan odam emasman. Demak, har birta smartfonda bir xil olingan foto hamda videolarga e'tibor bering va keyinchalik biz ularga baho beramiz. Demak, foto va video test. Video testni boshlaymiz. Oddiy sozlamalarda olyapman. Sifatini tekshirib ko'ring. Yugurib ko'ramiz. Old kamerasiga video olyapmiz. Standart sozlamalar. Sifatiga baho berasiz. Yosh. Yugurib ko'ramiz.
Не майки си пацо. Сватаны сіз көрдіңіз, менімше бұйырда яқол ғолып хам бор, хам болса Samsung. To'g'risi videolar jihatdan har birta smartfon juda ham yomon videolar oladi, juda ham achinarli holat, lekin rasm jihatdan Samsung yaqqol oldinga chiqdi mening nazarimda. Albatta siz qo'shilmasligingiz mumkin, ammo Samsung hamda Honor smartfonlari menimcha eng yaxshi suratlarni olishdi. Shuning uchun Samsung hamda Honorga qo'shimcha 1 balldan beramiz. Huawei hamda Redmi'ga ball bermaymiz. Menimcha shunday qilsak to'g'ri bo'ladi. Ammo agar siz bunga qo'shilmasangiz, albatta izohlarda qoldiring. Menimcha men o'z fikrimga egaman va o'z fikrimda qolaman. To'g'risi Redmi'dan yaxshiroq natija kutgan edim, ammo na iloj shu natija ekan. Xullas, menga ko'proq Samsung hamda Honor smartfonlardagi rasmlar yoqdi. Videolar jihatdan hech kim g'olib emas. Keyingi shart smartfondagi razblokirovka, ammo razblokirovkasining tezligini hammasini birdaniga tekshirish qiyin, shunchaki hozir solishtirib ko'ramiz. Demak, Redmi. Yaxshi, tez. Huawei. Sal sekinroq. Honor. Bunda ovoz yo'q endi. Menimcha Huawei'ga o'xshash. Tezligi. Samsung. Menimcha bu yerda g'olib Redmi. Demak, Redmi plus 1 ball oladi, qolganlari ball olmaydi chunki tezligi deyarli bir xil. Endi Face Unlock ga keladigan bo'lsak, hozir qanchalik siz bunga baho berib bilasiz? Demak, yaxshi, yomon emas. Deyarli shu natija. Huawei yaxshiroq ishladi Honorga nisbatan. Mana endi navbat Redmi'ga. Mening nazarimda yuz orqali eng tez ochilgan smartfon bu Redmi, ammo buning uchun qo'shimcha ball bermoqchi emasman. Sababi hozirgina 1 ball qo'lga kiritildi. Mana shu orqadagi skaneri uchun. Endi batareykalarning tez zaryad olishiga keladigan bo'lsak, Redmi 18 wattli zaryadkalarni qabul qiladi. Samsung 15 wattli va bu ikkala Honor hamda Huawei 10 wattli fast charge'ga ega va buning uchun Redmi'ga qo'shimcha 1 ball beraymi yoki yo'q, buning endi menimcha uncha 1 ballga arziydigan narsa emas, lekin shunchaki bilib qo'ygan yaxshi, shu Redmi 18 wattli zaryadkaga ega. NFC mavjudligi jihatdan bizda Honor hamda Samsung qo'shimcha 1 ball olayapti, chunki Huawei hamda Redmi'da NFC mavjud emas. NFC sizga aytgandim, to'lovlar uchun juda ham qulay hamda ba'zi payt fayl o'tkazish uchun, xullas avtorizatsiya uchun juda ham yaxshi port olganda. Demak, NFC borligi uchun qo'shimcha 1 balldan Samsung hamda Honor. Yana bitta menga yoqadigan funksiya, imkoniyat bu ekranga 2 marta urilganda ekran yonishi. Bu faqatgina Samsung hamda Redmi smartfonlarida borligi uchun bunga yana qo'shimcha 2 ball beramiz. Demak, 1 ball Samsungga, 1 ball Redmi'ga va davom ettiramiz. Smartfonlarning eng bizga qiziqarli bo'lgan jihati muhim bo'lsa smartfonning narxi va bu jihatdan eng arzon smartfon eng ko'p ball oladi, eng qimmati eng kam ball oladi. Radius U saytiga kiramiz va ularning narxiga e'tibor beramiz. Eng qimmati bizda Samsung Galaxy A20. U saytda 1 million 709 ming narxda turibdi.
Albatta yaxshi smartfon, lekin hozir eng qimmati ham shu smartfon bo'lib chiqdi. Shuning uchun Samsung 1 ball oladi. Qimmatligi jihatdan 2-chi o'rindagi smartfon Honor 10 Lite, u 1 million 681 ming turibdi saytda va eng arzon smartfonlardan biri bu Huawei Y7, u 1 million 536 ming turibdi saytda, 3G 32 GB versiyasi va bizda eng arzon smartfon ularning orasida bu Xiaomi Redmi 8 1 million 498 ming, demak 1 million 500 atrofida va u 4 ball qo'lga kiritdi. Mana endi hamma ballarni qo'shib chiqamiz. Menimcha hammasi haqqoniy bo'ldi. Agar siz mening fikrlarimga qo'shilmasangiz, albatta izohlarda qoldiring. Endi mening xulosalarimga keladigan bo'lsak, g'olib qaysi smartfon, qaysi smartfonni men tavsiya qilardim, o'z narxiga arziydi degan savolga javob berishim qiyin, chunki shaxsan o'zim xarid qilmagan bo'lardim. Yaxshisi salgina pul qo'shib, yaxshiroq smartfonni xarid qilardim. Ishlatib ko'rdim, ko'p vaziyatlarda qotib qoldi. Umalganda oddiy bir ilovalarni ochganda va hattoki sabsheniyalar, ya'ni SMS-larni ochganda qotib qolgan joylari bo'ldi. Endi hozir hammasini bir qator qo'yib speed test qilish salgina qiyin. Agar shularning orasidan tanlash kerak bo'ladigan bo'lsa, men Samsung'ni tanlardim. Lekin mening pulim uncha ko'plik qilmasa, demak 1 million 700 ming pulim bo'lmasa, Samsung'ning o'rniga Honor, chunki baribir menga shu rasmlar muhim, yoki Redmi olardim. Redmi'dagi rasmlarning sifati albatta uncha yaxshi emas, ammo Redmi'da 5000 mAh, USB Type-C hamda uning abovochkasi menga yoqadi. Xullas, menimcha siz meni tushundingiz, lekin ballar jihatdan bizda albatta g'olibimiz bor. Hisob-kitoblarga qaraganda bizda g'olib Samsung Galaxy A20 smartfoni. G'olibni tabriklaymiz. Qarsaklar. Va 2-3 o'rinlarimiz mana shu tarzda bizda bo'ldi. Agar siz mening fikrimga qo'shilmasangiz, albatta izohlarda o'z fikringizni qoldiring. Menga juda ham qiziq, sizga qaysi smartfon ko'proq yoqdi ekan. Albatta bu tarzdagi videolarni davom ettirishga harakat qilamiz. Izohlarda qoldiring, qaysi smartfonlarni taqqoslaylik, balki eski smartfonlarni ham videolarini chiqaramiz, chunki ko'pchilik Samsung Galaxy S8 smartfoni, S9 smartfoni haqida so'rayapti va ko'ramiz, balki sizga shunday videolarni taqdim qilishda davom etamiz. Ko'rimiz Radius Mobile do'koniga kattakon rahmat. Mana shu smartfonlarni hammasini bizga ishonib, qo'rqmasdan taqdim qildilar va biz ularni avaylab asrashga harakat qildik, lekin baribir plastikdan bo'lgani uchun qirilgan joylari bo'lishi mumkin. Shunga uzr, Radius Mobile. Agar siz bu smartfonlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, Radius Us saytiga kirasiz. O'zingizga yoqqan smartfon, gadjet, kompyuter, xullas istalgan mahsulotni tanlab xarid qilishingiz mumkin. Va shu bilan bizning videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga yoqqan bo'lsa, like bosing, izohlarda fikrlaringizni qoldiring, videomiz bilan ulashing, do'stlaringizga ko'rsating. Albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang hamda qo'ng'iroqchani bosing. Biz sizni kutib qolamiz keyingi videolarda. Ko'rishguncha, пока-пока.